Assalomu alaykum qadrdonlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Va nihoyat biz kutgan kunlar keldi. Setkalarimizni narxlari bilan tanishtiramiz. Hop, mana 1.20 ga 2,5 razmerimiz, sima to'rtli. Narxi 80 ming. 80 ming so'm. Uchli simligi 55 ming. Uchli simligi 55 ming mana. 2,5. Endi 4 5lilarni tushuntiraylik. 1.60 ga 2,5 5li simida 160 ming. 160 minglik. Hop. 2 ga 2,5 to'rtlik. 125 ming. Aha. Setkalar mana 55 ming bir donasi. Ha. 1 ga 2 razmerda, uzuni 1 metr, eni 2 metr, 5 ga 5 yacheykalari 5 ga 5. 55 ming so'm. 75 ming. Hop, bu ham xuddi shunaqa 1 metrga 2 metr. Yacheykasi 5 ga 2,5. Ha. 1.62,5. 1.60 ga 2,5. Uchlik 80 ming. Simi. Uchligi mana 80 ming so'm. 1.20 ga 2,5 uchli razmerda 55 ming. 55 ming so'm. 1.60 ga 2,5 to'rt. 1.60 ga 2,5 uchli setkamiz 80 bu. 80 ming so'm. 5lik. 2 2,5. 5lik. Ha, Yerazaborimiz 5ligi 210 mingdan. 210 ming so'm donasi. 1 ga 2,5. 1 ga 2,5 razmer mana ko'rsangiz. 75 ming. 75 ming so'm mana. Bular 1.60 ga 2,5 to'rtlik. 105 ming so'm bir dona. 105 ming so'm, aha. Hop, yana tomonda 2 2 ham turli ekan bunimiz ham. 125 ming bir dona. 125 ming. Hop, to'qima to'qima setkalarimiz, yacheykalari 5 ga 5. Bo'yi 2 metrligi 320 ming, 1,5 metrligi 240 ming. Aha. 6 ga 6. 6 ga 6 razmerda. 1,5 metrligi ashiniki 190 ming, 2 metrligi 270 ming. 6 ga 6, 180lik bo'yi. 180ligi 240 ming. 8 ga 8 2 metrligi Aha. bo'yi 2 metrligi 200 ming so'm ruloni. Har bitta ruloni 10 metrdan. Hop, mana qush qafas setkalarimizni narxlari bilan tanishtiramiz. 5 ga 5 razmerda, bo'yi 1,5 metrligi mana 200 ming so'm. Uzuni 20 metr, bo'yi 1,5 metr. 5 ga 5 ga 2,5 razmeri mana. Bo'yi 1,5 metr, uzuni 20 metr, 300 ming so'm donasi. Bitta rulon 20 metr bo'ladi, donasi 300 ming so'mdan. Mana 2,5 ga 2,5 razmeri, bo'yi 1,5 metr, uzuni 20 metr, 400 ming so'm donasi. Va to'qima setkalarimizni ishlab chiqarish jarayoni birinchi qo'l o'zimizda.